Xullas, hammaga salom, do'stlar, sizlar bilan men o'sha Regata Minecraft hamda Regata o'zi. Короче, do'stlar, xayrli kun, qisqa qilib aytganda, kechmi, ertalabmi, короче, menga farqi yo'q. Короче, bugungi roligimizda sizlar bilan Minecraftda o'zim uchun qurgan мир ni mana ko'ryapsizlar. Nima desam bo'ladi, обзор qilib chiqsa bo'ladi. Mana bu birinchi qani boshladik. Xo'sh. Bu abini uyi, Abbos sinfdoshim. Короче, bu yerda uylarda mana bu qo'y bor. Nima bu, короче, esimda yo'q. Xo'sh, orqa fonga e'tibor bermaysizlar. Bu molxona, VHAT bor, VHAT. Короче, ingliz tilida hamma narsa. To'xtanglar, man o'zbek tilida anaqa bor edi, hozir almashib qoladi. Xo'sh, ana. Короче, hech qanaqa pauzalar almashtirdim. Bu sira aytmagan. Qo'ylar, Abbos, короче, bu мир da faqat sinfdoshlarim uyi bor. Bu yerda uyi ichkari qismi, mana bu yerda ozgincha gazon, oyoq gazonni ham sezish kerak, faqat pol emas. Ha. Mana Abbosni uyiga, mana yotadigan joyi. O'zi qotyapti. Mana bu Abbos o'zi. Mana Abbos. Farosatingga. Короче, ketdik. Abbos ko'k rangni yaxshi ko'radi degan umidda qurganman. Короче, u sinfdoshlari bittasi ham bilmaydi qanaqa qurganimni. Bu videodan keyin bilib olishadi degan umiddaman. Ha, mana ketyapmiz, mana sal qotyapti, e'tibor bermaysizlar. Like. Voy, qochishini. O, mana to'g'risi tushamiz. Bu Meqpeqini uyi. Hozir ismini Meqpeq emas, Mehriddin. Ana. Mana, короче, qizilda qo'yilgan. Ichlari ham dahshatli darajada chiroyli qilib qo'yganman. Sal kichkina uy. Oho, eng noyob narsalar. Shulkerda man o'zim подарка qilganman bu narsalarni. Mana uzun kiyim, mana bunaqa farosatingiz ham. Mana bu boyliklar. Короче, bular oddiy maneken, hech qanaqa o'yinchi emas. Man bitta o'zim o'ynayman bu yerda. Xo'sh, bu yerda qiz bola sindoshlarimniki ikkita. Ikkita odamniki bitta uyga qo'yganman. Ana ismlari ko'rishinglar mumkin. Xo'sh, ichkariga kiradigan bo'lsak, bu gilos daraxti bilan qurilgan uy. Gilos daraxt Minecraft pushti bo'ladi, e'tiboringlar uchun. Mana ikkala mana yaxshi ko'rgan ko'ylaklar. Mana farosatsiz. Bu ham farosatsiz. Voy, qochini ichida hech narsa yo'q har doimgidek. Artlar, bayroq, yana tushamiz. Ketdik narigi uyga, короче, zerikdi bu yerda. Xona ekologik tozalab qo'yish kerak aytgancha. Xo'sh, mana bularni uyi, ko'rib olinglar. Kimgadir kerak bo'lsa, keyingi videoda o'rgataman. Короче, bilmaganlar uchun bu kanal tarixidagi birinchi video, hech qanaqa ikkinchi va uchinchi video emas. Keyingi voy, qochini. Ay, mana ferma qilib qo'ygan katta qilib. Voy, qochini. Bu yerda ikkita odam uyi emas, uchta odam tog'ga qurilgan. Bu Sosohiddin uyi. Mana ismi ham bor. Kiramiz, yopamiz ana. Bu yerda ikkita yo'l bor. Bu yerdagi bunisiga o'tmaymiz, bunisida. Bunisi Salohiddinnikki. Mana o'zi turibdi kamina. Chiqo. Shuni ochamiz. Voy, qochini. Voy, ey. Sandiqlar va tashqarini bemalol ko'rsa bo'ladi. Saqlaymiz. Tushamiz. Eshiklarni yopib qo'yamiz. Shamol kiradi, sovqotadida. Mana eshiklarni yopib qo'yamiz. Rahmimiz keladi unga. Unga ham sovg'alar berib qo'yganman. Tepada xuddi shuni kloni versiyasi bor, faqat u kattaroq и sal rangi boshqacha. Hozir bunga emas, boshqasiga o'tib turamiz. Ikkinchisini toshim. Voy, bu muncha qotadi. Voy. Короче, video sal xira bo'lsa mandan emas. Olotov hamda Bunyodning hovlisi esa. Eshikni yopib qo'yamiz, shamol kiradi. Mana o'zi turibdi. Lilliput. Ana ikkinchisi pastda, bittasi tepada nimadir qilyapti, ikkinchisi pastda nimadir qilyapti. Lekin tushamiz. Короче, ketdik mana. Tepada suv qo'yib qo'yganman. Zerikdim уже. Farosatsiz bu. Undan butun o'yin farosatsiz bilan tugataman. O, juda. Voy, bu uch qotadi. Time set day. Ana, time set day qildik, do'stlar. Endi biz tepaga chiqib, Nodirello Ganavalelloni ko'rsatamiz. Nodir. Kiramiz. Oho, eshiklari bor. Mana Nodir. Reytingimga baho beringlar. Voy, bitta portladi. Ikki этажка dan uy iborat. Birinchi etajda ikkita xona, bu yerda sovg'alar, modellik kiyim, hali ko'rsa bo'ladi. Ikkinchi etajda esa kutubxona. O'zi aslida hayotda kitob o'qimaydi. Yana kitobxonani qurib qo'ygan. Bo'pti, mayli, aql kirib qolar. Ha, оранжевый rang yoqtiradigan umidda kirib ketamiz yana. Xo'sh. Ochamiz. Ay. Tik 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 trik trik trik. Четкий men, короче, bilingan. Ket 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 ket. Hop hop, bu yonidagi bino nima deb so'rashinglar mumkin. Bu, o'rtog'im uyi emas, bu magazin desam bo'ladi. Mana qishloqlar o'tiribdi, birgalar ichini xohlagan narsalar sotib olsanglar bo'ladi. Man kreativda bo'lganim uchun uncha ko'p narsa sotib olmayman. Aslida o'yinim rejimi aslida kreativ emas, survival, просто kreativga o'zgartirganman hozirchaga vaqtinchalik. Bu mani uyim kattaligini ko'ryapsizlar. Oy, qornim ochdi. Короче, man bu yerda man yotaman. O'zi kichkinagina ixcham xona. Man bu yerga narsa ilmaganman, e'tibor qilib. Oh, mana boyliklarim. Mana vo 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 vo, ko'rasizlar, boyman. Ketdik. Bu yerda mani kuchugim bilan, voy, buncha qotadi mana. Paron bilan Paron hamda kuchuk. Bor, ikkita mushuk, bitta kuchuk. Xo'sh. Bu сундук lar ichida, voy, buncha qotadi bu telefon, kompyuter. Uzr, do'stlar. Bu Ulug'bek, Ulug'bekka uyi, Ulug'bek uyi подвал da. Bu ikkinchi etajda kompyuter o'ynasa bo'ladi bolalar bilan yig'ilib. Voy, uzr, do'stlar, kompyuterim kuchli emas unchalik. Chunk larni ikkiga qo'yib o'ynayapmiz. Bu ulug' farosating, farosatsiz. Mana, o iPhone 17 Pro Max 2 terabaytli. Mana. iPhone bor bu ifloslar. Короче, mana yopib qo'yaylik, yig'lamasin yana. Qochini. Do'stlar, keyingi videoda muncha qotadi farosatsiz. Bo'pti, mayli. Mana bu yerda asalari, mana bu yerda Muhammad Ali uyi, o'rtog'im. Kirishi mumkin. Voy, nimaga eshik yopiq, farosatsiz? Betonlab qo'yibdi deyishim mumkin. Yo'q. Orqada рычаг bor. Bosamiz. Ovoz eshitiladi. Voy, qotyapti, uzr. Kiramiz. Muhammad Ali uyi, mana eshik ochilgan bo'ladi. Mana sekin pastga tushamiz. O'yin yozilyaptimi, yo'qmi, bilmadim. To'xtanglar, adventure rejimga. Bu adventure rejimda hech narsa sindira olmaysiz yoki qo'ya olmaysiz. Mana, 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 ishonmasanglar. Mana, lekin ursa bo'ladi. Mana iPhone 17 Pro Max ham bor. Telefoni bor, нормальный uy, нормально, нормально. Ovozim past-past kelayotgan bo'lsa, uzr qilasizlar. Bu uzr. Nimalar deyapman? Короче, man bu videoni olib olib, keyin ovozim beryapman, chunki nima desam ekan, menda mikrofon yo'q. Donat qilinglar demayman. Mayli, olarman bir kun mana. Bu orqa tarafida ham bor. Orqa tarafida. Oy, qochini, bu bekon dunyoni eng noyob bloklari. Mana bu chetashkali uy sagan. Sayan uyi. Ana. Короче, bu yerdagi uylarni uzun tutorial ko'rib, ya'ni qanaqa qurishligini ko'rib, keyin qurganman. O'zim bularni kelsa, o'zim qo'limda iPhone bor. Farosat yo'q. Короче, ketdik. Sandig'ida hech narsa yo'q bechoralarni. Buni pastki qavatda bir dunyo сундук bor. Oyog'im og'riyapti, lag bo'lyapti. Mana bu PvP zona. Mana bu PvP tepada, ichida ham PvP zona bor. Effekt beradi, bundoq kirsanglar. Qop-qorong'u zulmatlik. Bu yerda necha martalab sindirganman, necha martalab qurganman. Bu chuqurchada zonasi bor. Ketdik. Doors. Escape the backrooms. Mana shuni tushungan tushunmagan tushunib oladi. To'g'riroq surishtirib tushunib oladi. Shu kompyuter ochishim kerak edi. Bu yerda oldin o'tganman. Yurgan o'zim qurganman, tepada yana hammasini o'zim qurganman. Hech qanaqa cheat bit yo'q. Mana chiqish deb yozib qo'ygan, lekin bunga ishonish yaxshi g'oya emas, yaxshi ish emas. Chunki bu yerdan tushib ketsanglar, to'g'ri narigi dunyoga ketasizlar. He he he. Voy dod, voy dod, voy dod deb borasizlar. Pastga tushganinglarda to'xtanglar, qani. Yorqin qilib yana. Xayr deb yozib qo'yilgan. Qaniydi, voydod, ko'rinmayapti. Ko'rdiradigan bitta. Короче, ketdik tepaga. Oh, qachon vaqt bo'ladi? Aytgancha material uchun bir sofaga mana shu bosib tashlaganman, ammo mog'orlab ketgan. To'xta, Farhod. Ana. Tepaga chiqamiz. Ijodiy rejim. Tomoshabin tomon qilish rejimi. So'roqqa kirganinglar to'g'ri g'oya. Pastga tushamiz. Yana o'tirib turamiz. Mana. Yurib boramiz. Buni bosib chiqadi. Qani tepaga i. To'xtanglar. Yana bitta. I. Hozir bir minut. Hozir. Dos. Juda командный блок nimagadir ishlamadi, lekin bilmadim. Yana qilib tushamiz. Bu yerda Ender portal qurib, ara nima bo'lyapti bu yerda? Ya, yo'qolaydi bu. Ketdik. Bu joyim o'zim qurganman. Ender portal voy millionta yo'li bilan olganman. Qochishini mana bu pinapellar bor. Pinapel. Pastda kutubxonami bilmayman, tepada nimadir bor lekin. Kirim kelmayapti. Xo'sh, bu yerda ochilgan tayyor Ender portal boshlandi va bo'lmaydi biroz. Eshikni ochamiz, yopamiz, yuramiz, ochamiz, yopamiz. Ay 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 deb yuraveramiz, yuraveramiz, eshikni yopamiz, tepaga chiqamiz. Qilamiz. Shu do'stlar, kompyuterim voy, nihoyatda ko'p qotyapti. Xullas, video tugayapti, do'stlar. Uzr, voy, qotib qoldik. Ketdik. Agarda sizni ham uyingiz mana shu yerda bo'lishini xohlasangiz, videoga like bosib, kommentariy qanaqa uy qurishni yozib qo'ying. Xayr, ko'rishguncha. Yee!